Do'stlar, assalomu alaykum. Xo'p, Jahon Amerikan kanalida Upworkda birinchi klientni qanday topishni o'rganamiz. Nimaga bunday qildim? Hozir mana shu rasmni thumbnailga qo'yaman, ya'ni videoni banneri bo'ladi. Tirjayib turgan bo'laman, yuragichani mana shunday qilib. Do'stlar, Upworkga ish izlab yoki bo'lmasam o'zingizni talantingizni ko'rsataman deb kirgansiz, juda ham yaxshi, profil ochgansiz, yaxshi. Bularni hech kimga o'rgatib o'tiradigan zamon emas hozir, chunki hamma profil ocha oladi, hamma profilini almashtira oladi. Demak, unaqangi mayda-chuydalarsiz bizda psixologический dars bo'ladi hozir. To'g'risi, kompyuterimni hozir o'chirgandim. Shu sababli kompyuterni ekranini yana sizlarga ko'rsatib, o'qib o'tirishga o'zimdan ishtiyoq kelmayapti. Lekin sizlarga foydasi tegadigan video bo'ladi degan umiddaman. Nimaga? Chunki Upworkdagi birinchi klientni topishni mana shu ruchka bilan miyamga yozib olganman. Demak, Upworkda ish boshlar ekansiz, mijozingiz turli xil davlatlardan bo'ladi. Siz O'zbekistondan turib ish izlayapsiz va u mijoz xoh Yevropa bo'lsin, xoh Amerika bo'lsin, xoh Xitoy, Yaponiya yoki Avstraliya bo'lsin, hammani ham o'zini vaqti bor, hamma ham o'ziga odam, bundoq qilib aytganda, o'zimizga o'xshagan odam. Ular ham shu kompyuteridan yoki ish kompyuteridan yoki bo'lmasam telefonidan foydalanib sizga yoki bo'lmasam butun onlayndagi ishchilarga xabar yuboradi. Mana shunaqa ish bor, kim qilib beradi deb. Endi Upwork platformasi yer yuzida butun frilanserlar orasida, frilansda ishlovchilar orasida ishonchli platforma bo'lganligi uchun hamma ishonadi va shu programmadan foydalanadi. Xo'p, birinchi mijozni olishda asosiy narsa, sizdan talab qilinadigan narsa davomiylik. Ya'ni mana bu konnektlaringiz bor. Ya'ni sizga berilgan konnektlar, misol uchun 30 ta, 50 ta, 60 ta bo'lishi mumkin. O'shani tejab bir kunda ikkita mijozga, ikkinchi kuni yana ikkita mijozga qilib proposal jo'natishingiz kerak. Ya'ni ishni menga ber degan ariza jo'natishingiz kerak. Bu sizni davomiyligingiz, ya'ni persistence deydimi ingliz tilida, discipline deydi. Disiplinangiz, o'sha undan keyin o'sha siz har kuni agar jo'natib turgan bo'lsangiz, yana bitta narsa, internetingiz doimo yoniq bo'lishi kerak. Internetingiz yoniq bo'lganda sizga уведомление keladi. Mijoz sizni propozalingizni ko'rdi yoki bo'lmasam o'qib chiqdi yoki bo'lmasam javob keldi degan уведомление keladi. O'shani sirazi kelganda ushlab olish kerak. Kelganda ushlab olmasangiz, unda kech bo'lishi mumkin. Chunki sizdan boshqa ishga yuboradigan odamlar, ishga yuboradigan frilanserlar son mingta. Va onlayn bo'lishingiz va mijoz talab qilayotgan darajada suhbatlashishingiz va uni hurmat qilgan holatda, til juda ham muhim, sizlarga aytsam, chunki ingliz tilida baribir muloqot bo'ladi yoki bo'lmasam rus tilida bo'lishi mumkin kam hollarda. Lekin o'sha ish beruvchi bilan muloqot jarayonida hurmat formalaridan foydalanib, hurmat qilib yozishganingiz juda ham sizga plus. Ya'ni agar siz Upworkga yangi kelib, shunchalik o'zingizni til bilish qobiliyatingizni ham ko'rsatib, hurmat qilib mijoz bilan gaplashsangiz, sizga nisbatan uni ham e'tibori oshadi. Va umid qilamanki, qanaqa umid qilamanki, nima demoqchiman? Proposal jo'natayotganda bir qiziqarli narsani qo'shib,
kichkinagina qiziqarliroq narsa tiqib ketishingiz kerak. Xuddi misol uchun salomlashayotganingizda hello everybody, hello there, hi there, good morning sir, good morning Mrs, good morning Mr deb yozadigan bir paytda siz hello Mr yana nimadir deb funny, qiziqarliroq biron nima tiqib ketsangiz juda chiroyli bo'ladi va buni muhimi odam yozgani, propozalingizni muhimi odam yozgani bilinadi. Ba'zi klientlar bor, siz yozgan narsangizni shunday boshidan bilib oladi. Buni ChatGPT ga yozdirgan, AI yozgan yoki bo'lmasam shunday bitta ochadida ko'z yugurtiradi. Hammasi chotki taxlangan, chiroyli. Haligi ChatGPT ga menga bitta ishga ariza tashlamoqchi edim, o'shani yozib ber desangiz, sizga yozib beradi-ku chiroyli qilib. Xuddi shunaqa bo'lib tursa, uni mijoz o'qimasligi ham mumkin-da. Bu ChatGPT ga qildirgan bu videoni ham yoki ishni ham shunaqa ChatGPT ga qildiradi. Bizga odam kerak degan narsalar bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ish beruvchini so'roviga qarab inobatga olishingiz kerak. Ish e'lonini oxirgacha o'qimaslik bu meni xatoyim. Chunki siz ish talab qilyapsiz, ish so'rayapsizmi? Ish bering menga deyapsizmi? Ish berayotgan odamni nimalar talab qilayotganini ham 100% o'qib chiqishingiz kerak. Buni avvalgi videolarda ham aytganman. O'qimasangiz siz proposal yozishda xatolikka yo'l qo'yasiz. Misol uchun proyekt haqida ko'p narsani tushuntirib keladi-da, oxiriga kelganda proyekt mana bunaqa usulda bo'lsin deb qo'yadi yoki bo'lmasam boshqacha keylar bor. O'shalarni o'qimasangiz o'zingizga minus bo'ladi va konnektlaringizga kuyishingiz mumkin. Agar konnektlaringiz kamayib, o'sha tugash arafasiga kelib qolgan bo'lsa, onlayn viza karta ochasiz, unga pul tashlaysiz va konnekt sotib olsangiz bo'ladi. 200 ming so'mga 100 tacha konnekt olsangiz bo'ladi, adashmasam. Men shunaqa qilib sotib olardim. Xo'p. Yana nimalar qilsak bo'ladi? Mijoz aytaylik. Mijozga nima kerak? Mijozga asosiy narsa, siz ish e'lonini tanlayotganingizda o'zingizga o'xshagan yangi klientni tanlashingiz kerak boshlovchi sifatida. Birinchi klientni olishingiz uchun yangi mijoz tajribali odamni ishga yo'llashi bu 30-40%. Chunki yangi kirib kelgan odam hali unchalik Upwork platformani ham tushunmaydi, freelancerlar qanaqa ishlashini ham tushunmaydi va siz ham yangi kirib kelgan bo'lsangiz, u bilan muloqot qilishingiz oson bo'ladi. Ya'ni ikkita boshlovchi bir-biri bilan muloqot qilishi oson kechadi. Lekin bitta narsani esdan chiqarmaslik kerak. Upworkda siz mijozga proposal yozayotgan vaqtingiz, men Upworkda beginnerman, iltimos menga ish ber deb cho'qintoylik qilmang. Upworkda cho'qintoylik qilish bu yaxshi narsa emas. Hech kim sizga ish bermaydi, ish ola olmaysiz, qiyin bo'ladi. Ba'zi mijozlar tushunishi mumkin, ha yangi ekan deb. Lekin iloji boricha yashirishga harakat qiling. Boshlovchi ekanligingizni yashirishga. Chunki mijoz tajribasi yo'q odam arzon ishlayotsa, unga berishga harakat qilmaydi. Lekin tajribasi bor odam arzon ishlayotsa, unga ishni topshirishga harakat qiladi. Ya'ni tajriba bor, ham arzon ishlayapti. Kimga yoqmaydi bu narsa? Mana shu tomonlarni ham o'ylab ko'rishingiz kerak. Xo'sh. Kommentariyaga biror nima yozib keting. Videomiz sal rekomendatsiyaga chiqsin. Like bosib qo'ying, iltimos endi brat. Ozgina kerakli ma'lumotlar berishga harakat qildim.
Hozircha miyamga kelgan narsalar shular. To'g'ri tushunasizlar. Videoni montaj qilmasdan to'xtovsiz mana 10 minutdan beri gapiryapman. Iltimos qo'llab-quvvatlanglar, podpiska bo'lib, boshqa bo'lib, endi Instagramda podpiska bo'linglar deb so'ramayman, YouTube'da lekin so'rashga majburman, chunki YouTube baribir YouTube'da, YouTube'ni sevaman. Jigarlar, videoni ko'rganinglar uchun rahmat. Bundan keyin ham foydali ma'lumotlar, savolinglar bo'lsa, kommentariyada portlatib savol berib tashlanglar. Men o'ylanib qolay, bilat bu bolaga qanday javob bersam bo'ladi deb. O'shaning uchun gazini bosamiz. Do'stlar, omon bo'lasizlar. Keyingi videolarda yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr.